konstitutsiyasi loyihasi muhokama etildi. Bu muhokama özlerinizde haberleriniz var. Qariyib bir yıl davomida jamoatchiligimiz, mamlakatimizda yashayotgan barcha fuqarolar tomonidan konstitutsiya loyihasi muhokama etilib, juda katta miqdorda 200 mingdan ortiq mana shu konstitutsiyaning matniga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi taklif va mulohazalar kelib tushdi. Bu konstitutsiyani mana shu butun jamiyatimiz, xalqimiz har bir fuqaro uchun ahamiyatini hisobga olgan holda mana shu konstitutsiya loyihasini umumxalq muhokamasini 3 qayta masalan muddatlarini uzaytirgan holda keng muhokamaga qo'ydi. Batafsil ko'rib chiqilib, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasining joriy yil 30-aprelda O'zbekiston Respublikasi konstitutsiya loyihasini umumxalq referendumda o'tkazish to'g'risidagi qarorini ma'qulladi. Davriy matbuot nashrlarini kuzatsangiz, respublikamizning barcha mintaqa yig'ilishini ochib berib e'lon qilaman. Mazkur yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi ma'ruza uchun so'zni bugungi yig'ilishimizda qatnashayotgan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputati konstitutsiyaviy qonun loyihasi bo'yicha ozgina bir ma'ruza tayyorlab kelgan edik, shuni bir o'rtoqlashsak, keyin yana fikrlar bo'lsa fikr almashamiz. Davlat organlari ustidan ta'sirchan jamoatchilik nazorati olib borilyapti. Rivojlangan davlatlar aholisini ham jiddiy o'ylantirmoqdaki, bularning bari bizga ham ta'sir ko'rsatmasligi mumkin emas. Hurmatli tadbir ishtirokchilari, e'tibor bersak, mamlakatimiz har jihatdan katta davlatga aylanmoqda. Konstitutsiyani yangilash zarurati haqida bu yerda aytilyapti. Shu jumladan Qonunchilik palatasi deputatlari, Senat a'zolari aholining fikrlari va takliflari qabul qilinib, 2022 yil 25-iyuldan 2022 yil 5-iyulga qadar umum xalq muhokamasiga qo'yildi. O'tgan davr mobaynida konstitutsiyaviy qonun loyihasi ustida qizg'in ish olib borildi. Solishtirish uchun juda katta raqam. Umuman vatanimiz taqdiriga befarq bo'lmagan yurtdoshlarimiz katta qiziqish bilan ishtirok etib, unda ishtirok etgan siyosiy doira vakillari va yetakchi ekspertlar o'z takliflarini bildirishdi. Amaldagi 128 ta moddadan 91-tasi konseptual o'zgartirishlar kiritilmoqda. Barchamizga ma'lumki, agar amaldagi qonun hujjati matnini sezilarli o'zgartirish talab etilsa, uni yangi tahrirda bayon etish zarur. Mana shu yerda tushuntiradigan bo'lsak, birinchi variantida bizlar uni 128 ta modda o'ziga xos chalkashliklarga, o'quvchi uchun, keng jamoatchilik uchun ham bir qulaylik bermas edi. Shuning uchun ham biz ta'kidlash joizki, konstitutsiyamizga kiritilayotgan normalarni 4 toifaga bo'lish mumkin. Birinchisi, huquqiy bo'shliqlarni to'ldirish maqsadida kiritilayotgan o'zgartirish va qo'shimchalar, masalan, aybsizlarning asosiy fundamental huquqlari ko'rsatilib, ular albatta konstitutsiyada mustahkamlanishi zarur. Qolaversa, bunday qoidalardan qonunchilikdagi barcha ziddiyatlar va noaniqliklar inson foydasiga talqin etilishi kafolatlanmoqda. 4-chi yo'nalishda qonunning muqaddimasidan tortib, har bir moddasining matni adabiy til, imlo, uslubiy, grammatik va orfografiya qoidalariga mos bo'lishi, atamalarning to'g'ri qo'llanilishi ta'minlanmoqda. Hurmatli tadbir ishtirokchilari, konstitutsiyamizning 1-chi moddasida yo'q O'zbekiston ijtimoiy davlat deb e'lon qilinmoqda. Davlatning ijtimoiy majburiyatlariga oid normalari qariyb 3 barobarga ko'paytirilishi zarur axborotni to'sqinliksiz olish imkoniyatini ta'minlash mustahkamlanmoqda.
davlat ommaviy axborot vositalari faoliyatining erkinligini kafolatlashi, shuningdek ommaviy axborot vositalari faoliyatiga to'sqinlik qilish yo'qlarimiz bor qatnashayotgan. Hammasi ham masalan bitta ekranda ko'rinmaydi, shuning uchun ko'rib chiqinglar, balki kimdir qo'l ko'tarib savol berish istagi bo'layotgan bo'lsa, ularni alohida ko'rsatinglar. Kimda savollar var? Marhamat. Yo'q, tarbiyachilarda bormi savollar? Hamma bilsinlar, endi 1 yildan